Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanalimiz. Hammaga mashhur bo'lgan Bodo karimizni juda katta скидка da qilib yubordim. Ramazon oyi butun O'zbekiston xalqi uchun juda ham chegirma qilib yubordim. Доставка lari bilan 2200 dollar qilib berdim. 2200 dollar. Ko'rishlaring mumkin. Bizni kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. YouTube kanalimizga, Xudo xohlasa, yosh mehmonlarga yangiliklar juda ham ko'p olib kelyapmiz. Mana, ko'rishlaring mumkin. Buni qarang, turishini qarang. Bunda tirikchilik qilsangiz bo'laveradi. Bemalol bog'da mana bundan buyoq havolar isiyapti. 6 kishini aqa-baqa aylantirib kelibdi ham. Soqqani qiling, soqqani mana. Manzil Qo'qon shahar, Navoiy ko'chasi, Tavobat klinika oldida. Jempilar turishini qarang, aksiya narxida. Buni ham 1200 dollar qilib yubordim. Xalq mazza qilsin, xalq. Xalq вообще mazza qilsin. Turishlarini qarang mana. Yo, вообще конкретный da bomba, bomba.